Labiy xo'jayin. O'tgan oy hisobotlari qayerda? Ha, shkopingiz yuqori qavatda turibdi. Kelyapsizmi? Hozir uchib boraman. Xo'p. Meni kulrang makasimam qayerda? Bilmayman. Biz turmush qurganimiz esingizdami? Esimda. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Sizni nechta xo'jayiningiz bor? Bilasiz-ku, kasbimni sevaman. Menichi? Sizga tushunmayapman. Kecha meni qanday kutib olganingiz esingizdami? Namchi kech qolib ketdingiz. Pizza zakaz qilganman oshxonada. Yeb olarsiz. Men yotdim. Ertaga ertalab oxirishda bo'lishim kerak. Uyda oxirgi marta qachon ovqat tayyorlaganingizni bilasizmi? Ishxonadagi xo'jayiningizni hisobotlari qayerdaligini aniq bilasiz. Lekin meni qaysi kiyimlarim qayerdaligini bilmaysiz. Yasanib, bo'yanib, xushbo'ylanib ishga ketyapsiz. Mabodo bunday holatda faqat meni oldimda yurishingiz kerak emasmidi? G'alati emasmi? Allo. Shohrux Faxriddinovich. Men o'z hisobimdan ta'tillamoqchiman. Tinchlikmi? Juda zarur ishim chiqib qoldi. G'alati. Juda g'alati. Kechirasiz.